odamlarning kayfiyati o'zgacha. Chunki bandixon, bunyodkorlik, yangilanishlar og'ushida tobora yuksalib bormoqda. Haqiqatan ham bugun Bandixon tumani ijtimoiy iqtisodiy tomondan shiddat bilan yuksalib, rivojlanish yo'lida dadil odim tashlayapti. Endi u kechagi Bandixon emas, balki infratizimi tobora yaxshilanib borayotgan, aholi uchun munosib ish o'rni va yashash sharoiti yaratilayotgan, har sohada rivojlanish ko'rsatkichlari ko'zga ko'rinayotgan yangi Bandixon. Qisqa vaqt, bor yo'g'i 3 yil ichida qator ijtimoiy soha obyektlari, ma'muriy binolar qurildi. Ichki yo'llar ta'mirlanib, bir necha 10 yillar davomida faqatgina orzu bo'lib kelayotgan piyodalar yo'lakchalari barpo etildi. Xususan, prokuratura va sud, davlat xizmatlari markazi, majburiy ijro byurosi, bandlikka ko'maklashish markazi, kadastr agentligi, toza hudud davlat unitar korxonasi hamda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi, mahalla markazi binolari yangidan qurib foydalanishga topshirildi hamda tuman hokimligi binolarida so'nggi pardozlash ishlari bajarilmoqda. Soliq inspeksiyasi va moliya bo'limi uchun hamda ikkita tijorat bank xizmatlari markazi binolarining qurilish ishlari boshlangan. Bundan tashqari, davlat boshqaruv organlari va xo'jalik yurituvchi subyektlari uchun 5 ta ma'muriy yangi bino qurish rejaga kiritilgan. 3 yil oldingi Bandixon bilan hozirgi Bandixonga bir kelib ko'ringizlar qani? Osmon bilan yercha farqi bor. Yangi Bandixon asosan shakllanib bo'ldi bizda. Taqdir taqasasi bilan bizlar ham respublikamizning viloyatlariga mehmondorchilikqa boramiz. Bizlarga ham mehmondorchilikqa tanish odamlarimiz, o'rtoqlarimiz kelishadi. Lekin bizning bundan 3 yil 4 yil oldin bir mehmon Bandixonga kelsa, biz bir hafta ya Qumqo'rg'on Denovga borib bozorlik qilib, mehmonning oldiga bir narsani qo'yishga ulgurar edik. Bozor yo'q, hech narsa yo'q, do'kon yo'q. Hozircha respublikamizning hamma bozorlaridagi mahsulot bizning bozorimizda hamma narsa keladi. Ko'ngling ko'tarilaveradi hozir qilingan ishlarni ko'ribda. Bandixon tumaniga keladigan to'polang, Hazarbog, Oqqopchag'ay kanali loy kanali edi. Agar tepadan bir 10 kub su aydaydigan bo'lsa, bizning Bandixonga bir 3 kub su kelar edi. Kimdir bir joydan suv ochsa, u suv ham bo'lmay qolar edi. Bugungi kunda bu beton kanal qurilib ishga tushdi. Misol, Bandixonga 10 kub su ochiladigan bo'lsa, qariyb 9,5 kubdan ziyodroq suv bizning har bir ekilgan ekinimizning egatiga suv kelyapti. Dalaga kirilyapti. Oldin bunday emas edi. 10 kub suv ochilsa, 1-3 kub suv yetib yetmay, ekilgan ekinlarimiz qurib qaqshab yotar edi. Suv kelgan joyda bu odamlarning dehqonchilikdan qilinadigan daromadlari u qancha oshishini ko'z oldingizga keldi. Qancha g'alla, qancha paxta, qancha sabzavot, qancha bog'dorchilik, tomorqadan olinayotgan daromadlarimizni ayting. Yana bir misol, xalq xo'jaligining barcha sohalarida olib borilayotgan tub islohotlar samarasi o'laroq tumanda yalpi hududiy mahsulot ishlab chiqarish hajmi ham ortdi. Xususan, o'tgan 2022 yilda qiymati 5.5 million dollar bo'lgan xorijiy investitsiyalar o'zlashtirilgan bo'lsa, joriy 1-chi yarim yillikda 6 million dollarga teng to'g'ridan-to'g'ri xorijiy va 12 milliard so'mlik hududiy investitsiyalar ishga tushirildi. Tumanda bugun 2 ta xorijiy va 2 ta qo'shma korxona faoliyati yo'lga qo'yilgan. Ularning birini asosiy yo'nalishi bog'dorchilik, meva quritish va eksport. Loyihaning umumiy qiymati 5 million dollar bo'lib, ayni paytda 25 gektar maydonda 52 ming tub mevali daraxt ko'chatlari parvarish qilinmoqda. Loyiha to'liq ishga tushirilgach, o'rtacha 500 tonnadan ortiq hosil olinib, yiliga 1 million dollar eksport qilish kutilmoqda. 2021 yildan boshlab yer maydonlarni o'zlashtirib ko'chatlar ektik. Bu yil hisobida nok, behi, bodom daraxtlar hosilga kirgan. 5 yil davomida nok ekilgan. Avgust oyining 25-dan boshlab hosil terilish boshlanadi. Noyabr oxirigacha boradi. Saqlash omborimiz bor. Omborda saqlaymiz, navbati bilan eksportga chiqaramiz. Bu yerda jami 10 ming tub nok bor.
8 ming tup xurmo, beximiz bor. Bo'sh turgan yerlarda mosh ekamiz. Hozirgi loyihamiz 5 yillik bo'lib, qiymati 5 million dollarni tashkil etadi. Shundan hozirgacha 3 million dollar o'zlashtirdik. 2 million dollarni 24-yil yakuniga borib to'liq o'zlashtiramiz. Tumanda qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishni ko'paytirish, sohada samarali natijalarga erishish maqsadida ikkita paxta g'alla klasterlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari 335 gektar yangi bog', 362 gektar uzumzorlar va 28 gektar issiqxonalar tashkil etildi. Chorvachilik mahsulotlarini ko'paytirish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida 8 chorvachilik kompleksi, 3 parrandachilik, 6 baliqchilik va 3 asalarichilik xo'jaliklari tashkil etildi. 390 gektar yer maydonlari qayta foydalanishga kiritildi. Sohada aholi, ayniqsa yoshlar bandligini ta'minlash maqsadida takroriy ekin uchun yer maydonlari ajratib berildi. Polvontosh mahallamizda 24 ga yaqin 300 nafar yoshlarimiz bor edi. Mana Zarafshon Bandixon fermer xo'jaligidan takroriy ekin sifatida har bir yoshga 25 sotiqdan yer maydon ajratib berildi. Uni shudgorlab, haydab mosh o'rg'i sepib berdi. O'zim ham bu yerda faol qatnashganman. Urug'da, sepishga, sug'orishlarda. Hozir 24 nafar yoshimiz o'zini o'zi band qilib daromad manbaga ega bo'lmoqda. Har bir yosh o'rtacha 500-600 kg mosh olish niyatida bor. Bu degani 7-8 bilan daromad kutilmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yil yakunigacha Bandixonda investitsiyalar, tashqi savdo va mahalliy sanoatni rivojlantirish orqali jami 80 ta loyihada 488 ta ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan. Shundan sanoat sohasidagi 24 ta loyiha orqali 288 ta, xizmat ko'rsatish yo'nalishida 37 ta loyiha bo'yicha 90 ta, qishloq xo'jaligi sohasida 19 ta loyiha orqali 110 ta ish o'rni yaratiladi. Kambag'allikni qisqartirish va aholi bandligini ta'minlash maqsadida o'tgan 2022 yilda 4576 ta doimiy va 21504 ta mavsumiy ish o'rinlari tashkil etilgan. Amaldagi yilning yakuniga qadar esa aholini daromad keltiradigan mehnat bilan band qilish dasturiga ko'ra 4797 nafar ishsizlar doimiy, 9818 nafari mavsumiy va vaqtinchalik hamda 710 nafari legallashtirish hisobiga ishga jalb etiladi. Maqsad bitta: odamlar bugungi hayotidan rozi bo'lib, farovon yashashlari uchun munosib sharoit yaratish. Tuman bo'lganimizdan keyin xalqlarning turmush darajasi batamam o'zgardi. Prezidentimiz mana yoshlarga, keksalarga, nuroniylarga, katta tadbirkorlarga imkoniyatlarga yo'l ochib berdi. Qarangki, mana bugungi kunga kelib, biron kishi ishsiz ekanini ko'rmaysiz. Ular chorvachilik, tikuvchilik, kashlachilik, parrandachilik, baliqchilik kabi turli xil tadbirkorlik ishlari bilan olib boryapti. Bu esa o'z navbatida aholi bandligini ta'minlash, ularning moddiy tomonlari hayotini yaxshi bo'lishida juda ham ko'mak bo'lyapti. Qaysi bir joyga bormanki, u yerda bir yangilik, u yerda bir ixtiro, u yerda bir go'zallikni ko'rasiz. Bizning asosiy maqsadimiz nima? Biz keksa avlod vakillari qaror va farmonlarining ijrosini bajarishda kamarbasta bo'lib, qalqon bo'lib, o'zimizning boy hayotiy tajribalarimizni yosh avlodga o'rgatishimiz, ularga vatanni sevish, mehr-muhabbat, chuqur bilim olish, tobora go'zallashib borayotganda O'zbekistonning taraqqiyotining o'zlarining munosib hissalarini qo'shish, elning koriga yaraydigan ajoyib bir insonlar yetishishiga o'z hissasini qo'shish kerak. Ochig'i, viloyatning chekka hududi hisoblangan Bandixonda ko'p qavatli uylar quriladi deb hech kim o'ylamagan. Lekin bugun tuman aholisining uy-joyga bo'lgan ehtiyojini ta'minlash maqsadida 5 qavatdan iborat 30 xonadonli uy qad rostladi. Yana 4 xuddi shunday ko'p qavatli uylar bunyod etish rejalashtirilgan. Tuman markaziy ko'chasidagi manzara ham bugun tamomila boshqacha. Avtomobil yo'lining ikki tomonida salomatlik yo'laklari barpo etildi. Ko'kalamzorlashtirish uchun ajratilgan maydonlar yashillikka burkandi. Yo'l bo'ylab hamda korxona va tashkilotlar oldida tungi chiroqlar o'rnatildi. Ma'lumot o'rnida aytish kerak, shu kunga qadar 49 kilometr davlat ahamiyatidagi va 32 kilometr mahalliy ahamiyatdagi yo'llar joriy ta'mirlandi. 2023 yil yakuniga qadar davlat ahamiyatidagi yana 33 kilometr yo'l va bitta ko'prik ta'mirlanishi nihoyasiga yetkaziladi. Shuningdek, 24 kilometr mahalliy yo'lga asfalt yotqiziladi, 182 kilometr tuproq yo'lga tosh shag'al to'shalib tekislanadi. Endi qarang,
Bandıxanımızın merkezinden yürüseniz tadbirkarlarımızga imkaniyat açıp bergenliği için o bir şaharçaga aylanıp kaldık. Karen bana biz yürüyetken yol açı. Bandıxanda bu tarihde bulmakın ki. Keçesi şu yolkadan yürüyün. Bana şu keçesi. Yoruk. Beyim olan keçesi salkında nevralarımız vala sapıt mı deyip çıka yaptı. Ayollar, farzandlar ne yetekle bana şu yolakçalarda yürü yaptı. Kurulu etken imaratlarına karan. Üyelerine karan. 5-7 etajlı üyeler kurdu. Ballar, bahçaları. Bu rayon yok olganda 1% ballar bahçası yok idi. Hazır olmuş 7% çıkıptı. Tamirlov. Tamirlov. 2,5-3 yılda her bir ekilgen darağıt, her bir kurulu etken kuruluştu. Biz başıdan ahırgaça, bitkince öz gözümüz bile kuvanıp yürüp biz. Bunu kuvanmayı kim kuvanışı gerek? Yurt başımızga min rahmat. Gelecek bahçeden başlanadı. Bu hayot haqiqati Bandixondagi o'zgarishlar jarayonida alohida hisobga olingan bo'lib, 11 ta davlat maktabgacha ta'lim muassasalarini yangidan qurish, 1 ta davlat sherikchilik asosida va 50 ta oilaviy nodavlat bog'chalar tashkil etilishi orqali 4484 nafar bog'cha yoshidagi bolalar qamrab olinishiga erishildi. Bog'cha yoshidagi bolalar qamrovi 4.9%dan 65.1%ga yetkazildi. Kelgusida davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari sonini 13 tadan 18 taga, xususiy sherikchilik va oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotlarini 50 tadan 60 taga ko'paytirish rejalashtirilgan va bu orqali tarbiyalanuvchilar soni 4.5 mingdan 6 ming nafarga, qamrov darajasi esa 78%ga oshadi. Bundan tashqari 29 milliard 781 million so'm mablag' evaziga 11 ta yangi maktab qurish va rekonstruksiya qilish ishlari ham amalga oshirildi. Natijada 1940 ta o'quv o'rinlari yangidan qo'shilib, maktablarda navbatchilik koeffitsienti 1.4%dan 1.2 koeffitsientga tushirildi. Kelgusi yillarda tumanda yana 2164 o'rinli 6 ta maktabni rekonstruksiya, 1 ta maktabni mukammal ta'mirlash va 4 ta maktabni yangidan qurish evaziga o'quvchilar o'rnini 13.1 mingdan 14.2 mingtaga, quvvatini esa 15.9 mingdan 18.2 mingtaga oshirish rejalashtirilgan. Ayni paytda bunyodkorlar tomonidan qo'shimcha maktab binosi qurilishi bilan bir qatorda mavjudlarining tom va pol qismlarini yangilash, devorlarning ichki va tashqi qismlarini zamonaviy holatga keltirish bilan bog'liq ishlar bajarilmoqda. Bizi kuruluş taşkilatımız Bandixon tumanidagi Orolsoy mahallasidagi 24-ci maktabni mavjud 180 o'rinli binosini mukammal ta'mirdan chiqardik. Qo'shimcha 210 o'rinli ikki qavatli binosini qurdik. Hozirgi kunda poddozlash ishlari ketyapti. Yangi o'quv yiliga sog'at orqasida tugatib beramiz. Bundan tashqari maktab atrofini himoyalaymiz. Qo'shimcha 50 kubalik suv havzasi bor, ko'mirxona, kotelni transformator 100 kilovatlik o'rnatdik. Shu bilan birgalikda hududda obodonlashtirishlarga alohida e'tibor qaratganmiz. Xabarimiz bor, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan yurtimizdagi ta'lim muassasalarida yoshlarni kamida 2 ta xorijiy til va 1 ta kasb hunarga o'rgatish ustuvor vazifa etib belgilangan. Bandixonda ham bu borada aniq chora-tadbirlar ishlab chiqildi va maktablarda kasb hunar ustaxonalari tashkil etildi, jihozlandi va zarur ashyolar bilan ta'minlandi. Ayrim fanlar chuqur o'rganiladigan ixtisoslashtirilgan 17-chi maktabda 4 ta hunar o'rgatish bo'yicha to'garaklar tashkil etilgan. 17-ci ayrim fanlar ixtisoslashgan maktabimizda jami 866 ta o'quvchi o'qiydi, 67 nafar o'qituvchi faoliyat ko'rsatiladi. Mana muhtaram prezidentimizning topshirig'i asosan 2 ta xorijiy til va 1 ta kasbga yo'naltirilgan zal tashkil qilamiz maktabimizda. Jami 176 nafar o'quvchi qatnashyapti. 2 ta xorijiy tilga 2 ta navbatda o'quvchilar faoliyat, bittasi nemis tili, bittasi ingliz tili. Mana ko'rib turibsiz, tikuvchilik xonasi bor, 8 ta tikuv mashinalari bor. Eng quvonarlisi shuki, ota-onalar shu jarayonni ko'rib rahmatlar aytayapti. Avvalambor prezidentimizga, yurtboshimizga juda katta rahmat aytamiz. O'qituvchilarimiz ham juda malakali o'qituvchilar, mana shu yerda qatnashgan o'quvchilar shu jarayonda o'rgangan narsalarini uylariga borib davom ettiryapti. Hatto masalan uyga bir o'quvchi duragarda borib bir sabzi taxtachasi yaratsa, ota-onalari ko'rganda rahmatlar aytib juda xursand bo'ladi. Demak, maktab ta'lim tarbiya berishdan tashqari
o'quvchilar kasb hunarga o'rgatyapti. Biz bundan juda xursandmiz, bundan faxrlanamiz. Bugungi kunda Bandixon tumani aholisiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish maqsadida bitta ko'p tarmoqli markaziy poliklinika, 4 oilaviy poliklinika va 6 oilaviy shifokorlik punktlari hamda Limonzor, Obod yurt, Quduqsoy, Navroz, Polvontosh, Xo'jayipok va Birdamlik mahallalarida tashkil etilgan mahalla tibbiy punktlari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Aytish kerak, keyingi yillarda tibbiyot sohasida ham qator loyihalar amalga oshirildi. Xususan, tuman tibbiyot birlashmasi tarkibida 20 milliard 870 million so'm mablag' evaziga 2 sog'liqni saqlash obyektlari yangidan qurildi hamda 2 oilaviy shifokorlik punktlari ta'mirlandi. Tibbiyot birlashmasi tarkibida qabul diagnostikasi tashkil etildi. 13.2 milliard so'm mablag' hisobidan 15 o'rinli shoshilinch tez tibbiy yordam, 20 o'rinli terapiya, 15 o'rinli bolalar va 20 o'rinli rejali xirurgiya bo'limlari, jami 70 o'rinli markaziy shifoxona qurib foydalanishga topshirildi. Bir paytlar mana shu turgan joylarimiz Bandixon Qiziriq tumanining bir filiali bo'lib, mana shu yerda 60 o'rinli shifoxona faoliyat ko'rsatgan. Bu shifoxona faqat nomigagina shifoxona bo'lgan. Bunda bir hech qanday bir kerakli apparaturalar, kerakli tibbiyot xodimlari bo'lmagan. Bitta uz apparatga tushish uchun bemorni bir kunlab Qiziriqda yoki bo'lmasa boshqa tumanlarda borib tushirib keltirishgan. Yoki bo'lmasa bir oddiy rentgenni oladigan bo'lsa, bu ham xuddi shunday boshqa tumanlarga borilgan. Bugungi kunda Bandixon tumanida ham bir ajoyib balansa faoliyat ko'rsatyaptiki, bunda hamma apparatlarimiz mujassam. Bandixon tumanida ham yuqori texnologik operatsiyalar bajarilyapti. Mana yaqinda 2 ko'ks artroz bilan og'rigan bemorlarni operatsiya qilib berdik. Bemorlar bugungi kunda yurib ketdi. Bundan tashqari 2 bemorni tayyorlab turibmiz. Xudo xolasa yaqin 3-4 kun ichida buyragida jarrohlik amaliyoti o'tkaziladi. Bitta narsani yana aytib o'tishim kerak. Yuqumli kasalliklar shifoxonasi degan narsa Bandixonda bo'lmagan. Tipovoy shifoxona topshirildi. Bugungi kunda bemorlar bu yerda ham o'zini dardlariga shifo topib kelyapti. To'g'ri kompleksi. Oldin 60 o'rinli shifoxonaning tarkibida bir qandaydir bir moslashtirilgan joyga joylashtirilgan kompleksimiz bor. Mana bu sharoitlar yo'q edi. Bugungi kunda ko'rib turibsizlar, hamma sharoitga ega bo'lgan. Kerak bo'lsa jarrohlik muolajalari hammasi shu shifoxonani o'zida o'tkazadigan 32 o'rinli mana to'g'ri kompleksimiz ham bugungi kunda faoliyat ko'rsatyapti. Bundan tashqari 5 milliard 620 million so'm mablag' evaziga 30 o'rinli yuqumli kasalliklar shifoxonasi qurilib, foydalanishga topshirildi. Loyiha qiymati 1 milliard 850 million so'm bo'lgan 2 oilaviy shifokorlik punktlari, Saroy mahallasi hududidagi 50 qatnovli Oybek oilaviy poliklinikasi va Qaldirg'och 39-chi oilaviy poliklinikasining filiali ta'mirlanib, foydalanishga topshirildi. Mana shu holatda ham aholiga biz tibbiy xizmat ko'rsatardik. Lekin qiyin edi. Biz ham qiynalib ketardik. Bu sharoitda uzoq yillar ishladik. Mana yurtboshimiz tashabbuslari bilan mana yangi zamonaviy bino qurilyapti. Mana bu yangi binomiz hamma tibbiy jihozlarga ega bo'ladi va Birdamlik mahallasi aholisi sifatli tibbiy xizmatni shu yerda oladi va mahallaga qo'shni bo'lgan boshqa mahallaning aholisi ham tibbiy xizmat olishi mumkin. 5050 ta aholiga xizmat ko'rsatishga mo'ljallangan 20 dan oshiq bemorlar yotib davolanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Biz umid qilib turibmiz, mana shu yangi binoga tez kunlarda ko'chib o'tamiz va aholiga sifatli tibbiy xizmatni ko'rsatib boshlaymiz. Bandixonda uzoq yillardan beri og'riqli masala bo'lib kelayotgan kanalizatsiya, ichimlik suvi, elektr energiyasi, tabiiy gaz tarmoqlarini ta'mirlash hamda yangilarini barpo etish ishlari jadal olib borilyapti. Xususan, energiya ta'minoti past bo'lgan 12 aholi yashash punktlarida 29 dona transformator yangidan o'rnatildi. 94.2 km masofaga elektr tarmoqlari tortildi va rekonstruksiya qilindi. Eski simyog'ochlar o'rniga 1000 donadan ortiq beton tayanch ustunlar o'rnatildi. Aholini tabiiy gaz bilan ta'minlash maqsadida
34.5 kilometr masofaga teng gaz quvurlari ta'mirlandi. 500 metr masofaga yangi gaz tarmog'i tortildi. 67 dona gaz taqsimlash punktlari ta'mirlandi. Bundan tashqari tumandagi Xo'jayipok, Saroy, Quduqsoy, Bahriston, Gulbog', Nabahor, Urg'ulsoy va Bektepa mahallalarida istiqomat qilayotgan aholi uchun 72.4 kilometr masofaga yangi ichimlik suvi tarmog'i tortilishi natijasida 12.130 nafar aholi toza ichimlik suvi bilan ta'minlandi. Bu boradagi ezgu ishlar yil yakuniga qadar davom etishini eshitib, ochig'i xursand bo'ldik, dedi bandixonlik nuroniylar. Bugun yangi Bandixon mana shunday katta islohotlar, o'zgarishlar va yangilanishlar davrida turibdi. Bu jarayonda avvalo odamlarning munosib hayot darajasi va sifatini ta'minlashga alohida e'tibor berilmoqda. Mana sizga inson qadri uchun degan ezgu tamoyilning amaldagi ifodasi. Mana sizga uzoqni ko'zlab boshlangan bunyodkorlik ishlarining dastlabki natijasi.